Assalomu alaykum, do'stlar, men Nuka YouTube, достар. Қалайсыздар, достар? Сенбі күніңізбен бәрімізге құтты болсын, достар. Достар, бүгін қандай видео десеңіздер, бүгін біз, яғни достарымыздың, гильдияларымыздың сетін құрайтын боламыз. Сосын сіздер лайк, комментария. Ой, достар, сіздерге өте көп рахмет. Несімен рахмет десеңіздер, сіздер, достар, маған өткен төртінші видеомда сіздерге мен 12 лайк сұрап едім, 12 лайк басылған, 11 лайк сұрадым, 11 лайк басылған. Сіздерге өте көп рахмет, активтеріңіз осылай қалмаңыздар. Сіздерге көп көп рахмет. Сіздерге айтқан болатынмын, мен 25 подписчикке орай мен жайлап-жайлап жамаз, екі жамаз деп конкурс ұйымдастырайын деп. Сол уәдемде тұрамын, достар. Мен осы видеода әрі кетсе 100 алмаз ойнатамын. Алмаздың иегері әлі белгісіз. Оның иегерінде ғана бір адам болады. Бір адам болады, яғни ол бір адам, короче, ол саған мен ол, короче, рандомаза аккаунтында мен ол кім түседі комментарияда, соған мен алмаз тауып беретін. Оның шарттары: ең бірінші осы арнаға жазылып, колокольчикті шырт жібересіздер. Ал келесі шарты: описанияға өз айдиіңді, жылы-жылы жүрсеңіз, жазып кетіңіз. Ал осы видеоға лайк басып, арнаға жазыламыз. Осы видеоға 15 лайк жиналса, мен келесі видео шығатын болады, достар. Достар, сосын лайк басып, арнаға жазылып отырамыз. Кеттік видеоға. Бүгін, достар, гильдияның аттарымыз сет құрайтын боламыз. Ең бірінші сет, міне, қыздарский. Осы сет, бір сет қылып алайық, қыздарский бір келе аламыз. Chegou a hora. Ол пропуск, міне, пропусктың деген пропуск қайда? Пропуск, біздің қыз пропускіміз қайда? Қайда пропуск? Анау ма? Жоқ, ол не, ана осы пропусктың түгелін киген. И потом маска киген. Маска бізде бар ма, жоқ па? Бізде маска, өкінішке орай, жоқ екен. Сосын осы сет нормально тұра берсін. Енді біз ұл наборына кеттік. Осы ұл наборына біз алокты аламыз обязательно. É hora. Алокты алып, міне, осындай сет көріп тұрғандарыңыздай, осы дәл сет, міне, осыны киеміз. Маска киіліп тұр, достар. Осы киінген, осы тәпішкі, тәпішкі, тәпішкі. Осы, достар, міне, Нукка деген аккаунттың бір сетін құрап болдық. Міне, керемет сет. Енді екінші сетке кеттік. Екінші сетте осындай бір пропуск екен. Қазір көрейік, пропуск бар ма? Ол пропуск менде, а мынау ма? А, мынау емес. А, да, осы пропуск, достым. Сосын осы кішкене Solta o som. осылай және басымен заттарын өзгертеміз. Кішкене дұрыс емес. Осыны және бар ма менде? А, денесі мінекей табылды, достар. Өте керемет. Және бір маска жоқ екен. Осылай пиздец болып тұр екен. Осылай тұра берсін. Біз үшінші сетімізді де аяқтап болдық. Енді төртінші сетімізге кеттік. Достар, келесі сетімізге де келіп жеттік. Кеттік. Басына мынандай киген екен. А, вот денесіне бар ма екен бізде? А, денесіне бізде жоқ екен. Онда біз денесіне бір нормально бір тікенек. Опа, осылай тікенек. Енді астына любовь узорны осыны киіпті және астына. Және, достар, астына осыны киіпті, міне, әдемі Сигвал. Достар, осылай видео аяқталды. Сіздермен болған Нука Ютуб. Осы видеоға әрекет 15 лайк, комментарийға өз ойыңызды жазыңыздар. Осы видео жалмаз ойнатамын, соңғы бір адам болады, сосын лайк, комментарий. Сау.